Promoy bozordan, Haladini bozordan sizlarga bo'shnik arzon Haladinlar ko'rsatishga harakat qilamiz do'stlar. Ular qancha? Buni narxi 2 million 900 ming kami bor, buni narxi 4,5 million tushib beramiz. 4,5 million tushib berilar ekan. Bu necha yil garantiya beriladi? Xo'p, bunga 3 oygacha garantiya beramiz. O'zi aslida gazga garantiya berilmaydi-ku. Endi garantiya beramiz. Ha, ya'niki ishingizga ishonganingiz uchun 3 milliondan tushib beradi. Bunga ham garantiya berasizlarmi? 6 kilo olasiz. 6 kilo olay. 9 kilo olay ham bor ekan. 3,5 milliondan tushib beriladi. Endi pechatini qayerdan bilsak bo'ladi buni? Tak, pechat endi bo'ladi, ichida bo'ladi. Men aslida endi zavodsiz qo'yman, zapravka endi tushungan odam. Qanchasini 1 yildan beraveramiz. 1 yildan garantiya beriladi. Narigilargacha. Do'stlar, bozordan so'ng do'konga ham keldik. To'g'riroq akani bo'shashlarini, bozordan bo'shashlarini kutib, ancha vaqt o'tib qoldi. Shu sababdan sekin-sekin ma'lumotlarni sizlarga bonus ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz, do'stlar. Endi so'ragan obunachilarimiz uchun Promoy bozordan, Haladini bozordan sizlarga bo'shnik arzon Haladinlar ko'rsatishga harakat qilamiz do'stlar. Ikkon qadar o'sha hozir bitta akamizdan ruxsatni oldik, chiroyli qilib tushuntirib beradilar bizga. Assalomu alaykum. Aka, charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Bizga obunachilarga bo'shnik yaxshisini tayyorladik. Kerak bo'lsa 10 yil xizmat qilgan Haladini va kir mashina shunga o'xshagan mahsulotlar kerak edi. Birinchi xaladiningimiz Samsung. Holati a'lo, remont qilinmagan. Remont qilinmagan? Kafolatini 6 oy qilib beramiz. Friyomlari almashtirilganmi yo? Zavod qilinmagan, zavod holati turibdi. Necha yil garantiya bunga? Xohlasa 6 oy garantiya, 1 yil servis xizmati qilib beramiz. 1 yil servis xizmati BUG'ga ham beriladimi? Beriladi. Ana do'stlar, inshaalloh. O'zbekiston bo'ylab dastavkasichi. Vodiy bo'yicha qilib beraveramiz. Inshaalloh vodiy bo'yicha imkoniyati bor ekan do'stlar. Anjon bo'ladimi, Qo'qon bo'ladimi, Namangan bo'ladimi? Xullas o'zimizning viloyatlarga imkoniyati bor ekan do'stlar. Xudo xolasa. Buni narxi qancha? Xo'p, buni narxi 2 million 800 ming. 2 million 800 ming kelishiladi. Misol baraka nima dedi? Bozor sistemasida aytadigan bo'lsak, qo'lni siqib ko'rib olishimiz imkoniyati bor. Shunaqa 2 million 600 qilib beraveramiz. Qo'lda siqib turib baraka qiladigan joyi oxirgi narxi 2 million 600 ming. Xo'p, navbatdagisichi. Bunisi LG Indoneziyaniki. Biz bo'lsa invektor motor. Invektor hozir past tokda ham ishlayveradi. 100 voltgacha ishlaydi. 100 voltgacha ishlayveradi. 2020 yil. Kafolati 1 yil qilib beramiz. Bunga ham 1 yil kafolati. Dastavkasi bor bunga. Dastavkasi bor. Remont qilinmagan, hamma joyi o'ziniki. Bir qo'l. Bir qo'l ishlatilgan. Navbatdagisichi. Devo koreyski bu. Devo koreyski. Havoli, vazdushniy. Yo, bularni hammasini ishlatib qo'yganmiz. Eshigini ochishim bilan sovuq urganga o'xshaydi. Yo'q, o'zi shunaqa qalajini bo'lgani uchun sovuq havo o'nib qolgan. Chinarli. Xo'p, bu a'lo darajada. Holati a'lo. Bular sinib ketmaydimi mabodo? Yo'q, garantiya beramiz. Bu narsaga qalajining xullasi yo'q bo'lib ketgungacha garantiya beramiz polkasiga. Yo'q. Sinmaydi aynaga. Ya'ni toblangan demoqchisizda? Ishonchli, hali o'tda deydimi, shu yerda bo'lgan. O'tda o'sha toblangan deyapti. Samsung. Aha, navbatdagisi. Bu O'zbekiston Samsung emas, bu Koreyaniki. Zo'r oxirgi chiqqani 85-si hammasiniki. Mana modeli 25 model deyiladi. Aha. Yillik rasxodi 253 kilovatt, invektor motor, 400 voltgacha kontrol qilaveradi. Holati a'lo darajada, bir qo'l ishlatilgan. Tasdiqi bu. Tasdiqlanadi, bir qo'l ishlatilgan, hamma garantiya qog'oz, hamma talonlari bor. Hozir misol sizga sevazga chiqadigan bo'lsak, inshaalloh 1 yil garantiya beryapsiz. Hammasigami? Umumiy olganda yo ayrimlariga 6 oymi? Endi holatiga qarab turib hammasini. Bizga 1 yil beramiz, ishlatilmagan narsa bo'lsa 3 yil ham beramiz, ko'proq ishlagan bo'lsa 3 oy, 6 oy, 1 yil beraveramiz garantiya. Chunki bu narsa temir endi. Birinchi o'rinda biz o'zimiz tekshirib olamiz bu narsani. Promoy hozir mani bilishim bo'yicha Promoy bazadan olib kelasizlar-da, shunaqami? Ha, endi biz to'g'ri aholidan olamiz. Bular sinalgan narsa, ishlab turgan joyda olganimiz uchun biz to'liq garantiya beramiz. Asnoni remont qilinmagan bular. Tamomi yaxshi. Buni narxi qancha? Buni narxi 2 million 900 ming kami bor, buni narxi 4,5 million tushib beramiz. 4,5 million tushib berilar ekan. Bu
Bunu sizin en bitik görsek? Yaponski. Royson. Stanley Svet'te. Stanley Svet'te, aha. Ertelap çıkmak, bana soğuğu bulan durdu. Soğuğunu 18 saat devamı da uzun da saklat duradı. Yani? Svet uçken tadırdayan soğuğu çıkıp etmeydi. Narses produkte sveci halatı duradı. Bir an vazı düşünü değildi. Gradüsler körsatı duradı. Meçi gradüs böyle yaptı. Topken sükses mette yonadı. Gradüsler körsatı duradı. Halatı zor. Bana yevra stilde yaradı. Pastamız konu. Ama cihazları cahaya da, singen, yorulgen cahayları yok. Tazı, o güzel hani. Şunlar ne? Hedik şu yok. Bu narx kança? Bu narxı 4 milyon 3 veriladı. Cinde 3 veriladı. Hop, bunu nabattaki Samsung eken? Samsung 52 model. Aha. Zor haracını büyüyen, invektörlü, pastokta işle uğradı. Pastokta işle uğradı. No frost değiladı. Aha. Taşkı LED display bar, bana grafikte kursatadı büyüyen. Ha, bu yerde display'de, aha, kursat duradı. Olatı zor, tokkaçı demli. Lekim var. Tokkallamaydı. Tokkallamaydı. Olatı zor bunu ya. Misal, endi misal. Etajlarda turamiz, misol uchun yer uyida turamiz. Asosan podvallarda ham ishlatsak bu zarar qilmaydimi? Yo'q, ziyoni yo'q. Bu narsa, xudo xolisa, inshaalloh 10 yil 15 yil xizmat qiladi. Inshaalloh 10-15 yil xizmat qilaveradi deyilyapti. Misol bularning motorlari almashmagan, ishlamagan. Xudo xolisa remont qilingan narsa bo'lsa aytib sotaveramiz. Birinchi o'rinda remont qilingan narsa olmaymiz. Avvalo lavz, xudo xolisa. Avvalo lavz. Xudo xolisa kelib tushungan odam bo'lsa, ko'rib, tekshirib olib ketaveradi. Bu narx qancha? Bunu 5 milyondan tushib beramiz. 5 milyondan tushib beriladi. A bunisichi? Bunisini 4,5 milyondan tushib beramiz. Hoffman Xitoydagi yangi chiqqan nimasi, firmasi yangi chiqqan. Holati zo'r, suv teradigan polkalari ham bor, a'lo darajada toza narsa degan. Qani, ammo bori bir-biridan yoqib ketyapti menga xaladingni. Inshaalloh joy-joyida singan, yorilgan joyi Hoffman firmasi. Aha. Kechadan yillik rasxoti 350 kilovat ekan. 350 kilovat yillik rasxoti. Italiya bilan Rossiya sammesni zo'r bo'lgan holati. Xo'p, mana. Mana narsasi joy-joyida. Hattoki tuxum qo'yilgan joylarigacha bor ekan. Bor pasi, misqoni. Hoffmanli. Yashili, juda yashigi bor, ekanamiz deb. Ali, misol, yana ham muzlatib tashlaganing qaysi? Endi qaladingda gratsiya qo'yib moslaverasiz, tashlaydigan bo'lsa o'zingizga bog'liq. Hammasi ham bir xil dvigatel, hammasi bir xil motorda ishlaydi. Masalan, modellari bor xolos. Ya'ni garanti berishi, ishlash brend. Brend. Asosiy brend. Misol, Artel arzonroq yuradi, LG qimmatroq yuradi. Shuni singari narsa, lekin xudo xolosa hammasini ishlash vaqti zo'r. Xolosa. A buni narxi qancha dedingiz? 3,5 milliondan tushib. 3,5 milliondan tushib beriladi. Bunichi? Bunisini 4 milyondan tushib beradi. Bu qattiki? Bu LG Koreyaniki. Bu ham sensorli, shunaqa ko'rsatadi, LED display bor. Havoli bu ham no frost deyiladi. No frost. Bunga qancha garant? Bunga shu 6 oy garantiya beraveramiz. 6 oy garant berilar ekan. 3,5 million dedingiz buni? Eng baland tushumi hozir bozor bo'yicha? Ha, narxi arzon lekin bo'yi baland, narxi arzon. Byudjetni ekanda, Belarusiya. Belarusiya nahradini ekan do'stlar. 2,5 metrlar bor. 2,5 metr atrofida. Aha. Kelib mana do'stlar. Mana tuxum qo'ygan joylari, qo'llanma kitobchasi, suv qo'ygan joyi. Xo'p, 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta. 5 ta polkasi bor va 3 tami pastda 3 ta muzlatgich polkasi. Yashiklari bor. Xo'p. Bu xaladinligimiz qancha? Xaladinligimiz 3,200,000 tushib beriladi. 3,200,000 tushib beriladi. Remont qilinmagan. Bu yaxshi tomoni ikkita motorli. Tepani addenli, pastda addenli ishlatsangiz bo'laveradi. Oqlin tepani o'zini ishlatib, o'chirib qo'ying pastni. Oqlin pastni o'zini ishlatib, tepani o'chirib qo'ying. Tushunarli. Bu artelimiz chi? O'zbekistonniki. Buni narxi 3,000,000 2020 atrofida chiqqan. 2020, ya'ni 1 yil atrofida. 1 yil, 2 yil atrofida ishlagan. Hech qanday defekti yo'q. Ya'ni hozir chirilmagan, qirilmagan yaxshi sostavda turibdi. Embrago motor italyanski. Xo'p, buni narxi qancha? Buni narxini, xo'p, 3 milliondan tushib beraman. 3 milliondan tushib beriladi, lekin bor-ku, monoga yaxshi deb o'ylayman, sababi kattaroq, endi bagatiroq narsa. Narxi ham yomon emas, lekin Beko Rossiyaniki, kompressorlar LG, havo olibi ham nokros, to'kka chidamli. To'kka chidamli. Holati zo'r. Xudo xolasa. Gap yo'q. Bunga qancha garant?
6 ay garanti beriladi. Boya qanaqa buni? Endi razmerga aytaymiz. 180. 180. Xo'p. Buni narxi qancha? Buniki 2 million 800 mingdan tushib beriladi. 2 million 800 mingdan tushib beriladi. Biz garantiyasini beramiz. Xudo xolasa. Vodiy bo'yicha dastavkasi bor. Xudo xolasa haliga chep-chep yetmay qolgan joyigacha 10-15 kun. Buni sizning ham iloji bor. Xudo xolasa kelishilar ekan do'stlar. Yetmay qolgan joyga. Yaponiyaniki juda zo'r xalajimli. Yu ana. Yaponski. Kamdan-kam keladi bizga. Usti aynali buni yaxshi tomoni, usti aynali bo'ladi. Oldi aynali bo'ladi. Shishadan. Holatini o'zgartirmaydi 10 yil, 20 yil davomida. Ya'ni yosh bolalar yurib, hali chizib, nima qilib yorsa, misolda. Tiniq turaveradi. Shu holatda turaveradi. Shu tomoni zo'r buni. Ichlari ham havoli. Mana edi. U muz qiladigan, suv quyib turganini pastga bo'lsa, muz tushadi. Mahito pahitoga. Vashi aytib o'radi. Bu yerdan ham kontrol qilsak bo'lar ekan, demak. Pastdan, tepadan, deni ikkita kontrol qilsa ikkita bo'ladi. A buni narxi qancha? Xo'p, bu narxini 4 milliondan tushib beriladi. 4 milliondan tushib beriladi, u ham kelishiladi. Kelishiladi. Bo'yi necha? Xo'p, 1.70. 1.70. Holati a'lo xudo xolasa. Bu navbatdagisi qanaqa? Model Samsung 35 model deyiladi. Aha. A'lo 2021 yilda chiqqan. 2021da chiqqan deyiladi. No frost. Aha. Hamma komplekti o'z joyida turibdi. Remont qilinmagan, kafolati 1 yil qilib beramiz. Bunga ham 1 yil garantiya beriladi. Tok pas bo'lsa, tok tanlamaydi, ishlayveradi. Yillik rasxoti 296. 296 yillik rasxoti. Bunga 50-60 ming atrofida 1 yilga tok yozadi. Ekan 1 yilga 50-60 ming pul to'lab bersak, yil davomida ishlayveradi. Aha. Buni narxi qancha? Buni narxini 4.5 million deyapti, hozirroq tushib beradi. 4.5 million ozgina tushib beriladi ekan, xudo xolasa. Bo'yi qanaqa buni? 180. 180. Navbatdagisi? Navbatdagisi Fre Turkiyani firmasi, kompressorlari LG. Kompressorlari LG ekan, do'stlar. Xo'p. Holati a'lo. 1-yil. Chizilmagan, qirilmagan. Komplekt joyida turibdi, kafolat beriladi. Necha oy? Xo'p, bunga 6 oy garantiya beramiz. Bu muzlatish, muzlatadi bu havoli bas, plastik muzlatadigan. Muzlatadigan havoli bas. Narxini 2 million 900 mingdan tushib beramiz. 2 million 900 mingdan tushib beriladi. Rangi stanoy. Stanoy svetda. Xudo xolasa bu ham O'zbekistonga dastavka bo'ylab dastavka qilinaveradi O'zbekiston. Ya, O'zbekiston deyman. Vodiy bo'yicha ichiga imkoniyati bor. Endi BUSHNIK boshqa mahsulotlar ham bormi? Konditsionerimiz bor, konditsionerimiz bor, kir mashinalarimiz bor. Ha, kir mashina ham bor, gaz pechi ham bor. Plitalarimiz ham bor. Xo'p, bu konditsionerimiz qanaqa? TSL. Kafolat beriladi. Isitish, sovutish sistemasi bor. Hamma narsasi joy-joyida. Qishda ham, yozda ham behijolat bor. Remont qilinmagan, hamma joyi o'ziniki. Ya'ni tiniq. Holati tiniq. Borib ustanovkasini nima ham qilib berasizlarmi? Ustanovka bo'ladi. Ustanovkasini qilib beriladi. Bunisi ichidami, bepulmi? Ha, ustoz, kelishamiz. Unisini kelishiladi. Xo'p, bo'ladi. Ha, buni narxi qancha? Buni narxi 2 million 600 mingdan tushib beriladi. 2 million 600 mingdan tushib beriladi, xudo xolasa. Xo'p, bo'ladi. Endi misol mini marozilkalar bular. Aha, mini marozilka. Uyg'ur, Turetskiy bo'ladi. Turetskiy, aha. Ichimizdan. Poni shumka. 70 ga 70. Buni motorni almashmaganmi? Remont qilinmagan, holati zo'r. Friyomlari joyida. Joy-joyida. Marojna uchun zo'r bo'ladi. Xudo xolasa marojna uchun ham zo'r ekan. To'g'ri, o'zimiz do'konga ham olsak bo'lar ekan, lekin bor. Xo'p. Buni puli qancha? Xullas, bularni 1 million 900 mingdan tushib beramiz. 1 million 900 mingdan donasiga. Donasini tushib beriladi. Misol bizga 10 ta kerak yo 5 ta kerak desak, bunga ham bor imkoniyat. Beramiz. Imkoniyati bor. Bazalaringiz ham bor garajda? Gap yo'q. Aka, garajda bazalaringiz ham bor. Baza garaj do'konimiz ham bor. Do'kon ham bor. Do'konga ham o'tsalaring bo'lardi. Endi hozir do'konga ham o'tamiz do'stlar. Ardan ham yengil ko'rsatishga harakat qilamiz. Rossiyskiy BUSHNIKlarchi. Rossiyskiy BUSHNIKlar bor. Endi pulini aytib bersak bularni i garantiyasini. Garantiyalar hammasiga 3 oydan beriladi. Bularga 3 oydan hammasiga garantiya beriladi. Aha. Mato zo'r, hamma yo'q joyida, faqat ustuni krasiya qilganmiz, motor tomonlama hammasi zavodskoy holatda. Ha, motor holatdan zavodskoy holatda. Ha, tushunarli. Buni narxi qancha? Buni narxini 900 mingdan tushib beramiz. 900 mingdan tushib beriladi. Mini
Xo'p, bunga xo'p. Ekonomichni. Bo'yi qancha? Tak, bo'yi 90. 90. Bu navbatdagisi bo'yi? 1.10 bo'ladi. Buniki 1.10, yonidagisi 1.20. Ha, bunisi 1.10, bunisi 1.20. 1.40. 1.40. Buni narxi qancha? 900 000. 1 million. 1 million 200. 1 million 200. 1 million 200. Xo'p bo'ladi. Kelishilgan holatda metdagi sotilib ketdi. Bu ham sotildi hozir. Ha, buni ham sotildi. Ko'rib bilsak bo'lar ekanda. Ha, ishlab turibdi hozir. Mana sovishni boshladi. Mana do'stlar. Hozir ishlab turibdi. Ovozlari yo'q, shumi yo'q, zavodsiz. Yo'q, zavodsiz holatda ekan do'stlar. Xo'p, buni misol endi kelishilgan joyi qancha? Xo'p, 800 mingga berdi. 800 mingga oxirga berildi, xudo xolasa. Ularda ham 1 millionda atrofida kelishsak bo'ladimi? Bo'ladi. Inshaalloh. Ilojini qilsak bo'lar ekan do'stlar. Xo'p, bu shunilarda ham ko'rsatdik, yana bazamizda bor, bemalol tanlab ko'rib olishlari mumkin deyilyapti. Xolasalaring o'sha BUSHNIK yangi sostena deylar ham bor, o'sha klientlar o'sha aqib o'tishni boshlashdi. Biz esa bu tomondan davom etamiz do'stlar. Xo'p, mana do'stlar, mani nomimdan chiqadigan bo'lsa bir skidkalar bormi? Ha, aka. Assalomu alaykum. Sizni nomingizdan bo'lsa beramiz skidka. Xudo xolasa, inshaalloh. Mini xalajini. 10% desa nima deysiz? Kelishamiz. Uni sizni kelishlar, xudo xolasa. Nomingizni aytib kelsa, hisob. Inshaalloh, inshaalloh. Promokod uzdura aytsalaring, xudo xolasa, 900 mingdan 800 mingga ham berib olasizmi? Xudo xolasa, bo'ldi. Bunisi minishni zavodsiz ko'yimi bu? Kraska qilinmagan, ha? Yo'q, yo'q, hamma joyi o'ziniki. Zavodsiz kraska bo'lmagan, remont qilinmagan. Buni narxi qancha? 900 mingdan tushib beradi. 900 mingdan tushib beriladi. Bu navbatdagisi? Mana olib tepasiga qo'ygan. Bu rossiyskiy. Rossiyskiy, ha? Holati yaxshi. 1 million. 1 million? 1 million narxi. Bunga qancha garant? Garantiyasini 3 oy beramiz. Bunga 3 oy. Bu ham bo'shni ekan-da? Mana do'stlar, navbatdagisi. A, bu bo'yi qancha? Buni bo'yi 1.40. 1.40. Narxichi? Narxini 1 million 200 ming ozgina o'tib beramiz. 1 million 200 ming ozgina o'tib berilar ekan do'stlar. Gap yo'q. Xo'p, navbatdagisi. Suv uchun, qurtlar uchun juda zo'r to'g'ri keladi. Necha yil garantiya bunga? Garantiyasini 1 yilga beraveramiz. Bunga 1 yilga garantiya berilaveradi. Xo'p bo'ladi. Bu necha qachon chiqqan bu? 2020 atrofida chiqqan, Bryussel Rossiyaniki bu firmasi zo'r. Xizmati zo'r, xudo xolasa. Xudo xolasa. Ishlashi hamma yo'q joyi. Buni qancha narxi? Tak, bu vitrinimiz 3 million 400 mingdan o'tib beriladi. 3 million 400 mingdan o'tib berilar ekan do'stlar. Bizga endi aka to'g'ri onasi yana ham arzonroq qilib berasiz, xudo xolasa, kelsin. Xudo xolasa, gap yo'q. Xo'p. Sinagi Turetskiy. Sinagi Turetskiy. Turkiyaniki. Tak, hamma joyi o'ziniki, singan yorilgan joyi yo'q. O'zi chizilgan joylari ham yo'q ekan. Bitta aybi nima? Ishlaganida shu hisoblanadi. Qolgan joyi hamma yo'q o'ziniki. Ya'niki o'zlarini tekshirib, sinab ko'rib, keyin olib chiqiladi. Garantiyani biz o'zimiz beramiz. Biz chunki oddiy odamlardan olamiz. Ular tushunmaydi. Garantiyani biz o'zimiz bo'ynimizga olamiz. Motorini qanaqa joyidan ish ko'rsatsa, o'zimiz qilib beraveramiz. Besplatnik. Ana do'stlar, shu joyga ham uyg'u berib ketganingiz yaxshi bo'ldi. Ya'ni besplatnik dostavkasichi. Dastavkasi shu vodiy bo'yicha besplatni Andijon, Namangan qilib beramiz. Xudo xolasa. Kelishilgan holatda LG, Novros havolik. Novros havolik. Misol bir xilgilar havosiz, havolik deb nima farqi bor deydi. Undachi? Havolikda muzlatish bo'lmaydi, faqat havo bilan haydaydi. Muzni eritishim kerak deb tokdan o'chirmaydi, o'zi avtomatik muzni eritib tushirib yuboradi. Ya'ni stabilni bir xil havo berib turadi. Bir xil havo beradi. Tepasiga misol uchun stakanda suv qo'ysangiz, suvni muzlatib qo'yaveradi, o'zi qirov ushlamaydi. Qirovdan pasib bir xilda produktingizni sveji saqlaydi. Tushunarli do'stlar. Gap yo'q. Buni narxi qancha? Buni 2 million 300 mingdan o'tib beramiz. Bu 170 mi shunda? 170. Bu? Tak, bu koreyskiy Devo deyiladi. Holati yaxshi, remont qilinmagan. Bu ham remont qilinmagan. Radnoy holatda. Kraska hamma yo'q, radnoy, zavodskiy holatda. Va buni narxi qancha? Tak, buni narxini 2 milliondan tushib beramiz. 2 milliondan tushib beradi. Bu bo'yi qanaqa? Bu 75 buni bo'yi. Buni 75. Xo'p. Ha, bunga ham 1 yil garantmi? Bunga 1 yil beraveramiz. Bunga ham 1 yil garant berilaverar ekan do'stlar.
Navbatdagisi gachi? Oruskiy, Rossiyaniki. Oruskiy, Rossiya. Holati yaxshi. Bu muzlatadiganmi? Muzlatadigandan. Bo'lsa, garantiya beramiz bu narsaga. Yo, ishlashlari hamma yo'q joyida. Remont qilinmagan, motor tomonlari hamma yo'q o'zimiki turibdi. Xudo xolasa friyomlargacha tekshirib qo'ygansizlar. Yo'q, uni ko'rib tekshirib qo'ygansizlar. Xo'p, bu narx qancha? Buni 2 milliondan o'tib beramiz. 2 milliondan o'tib berilar ekan do'stlar. O'sha gap, dastavkasi bor, garantiyasi bor. Shu vaqt nimamiz avtomashina deb o'raman, yo'q payta. Gap yo'q. Bu sizlar uchun mo'ljallangan zavodskiy artel. To'r mahsulotlarni qo'ysan, juda zo'r to'g'ri keladi. To'rtga ham juda to'g'ri keladi. Embrago chiqqan, zo'r holati, to'k past bo'lsa ham, mana 150 dan 250 wattgacha kontrol qilaveradi o'zi to'kni. Xudo xolasa, buning narxi qancha? Buni narxini 3.5 milliondan o'tib beradi. 3.5 milliondan o'tib berilar ekan. Bitta ko'rganimda mahallaga bitta oldik do'konga. To'g'ri 5 million atrofida oldik. Yangi bilan narxlarimiz bog'lasa har bitta xaladeningizniki 2 million, 2.5 million atrofida farq qilaveradi. Inshaalloh. Biz garantiya beramiz. Xudo xolasa. Hozir endi misol klient bo'lishga 1 million, 700 ming, 800 ming o'tib beryapsizlar, shunaqa? Shunaqa bo'lyapti. Hozir misol men bozorda bo'shnikni to'g'risi buna arzon aytgan joyini endi eshitdim. Ya, omad endi rivojlanyapti. Xudo xolasa. To'g'rog'i men keldim, akamga kelib aytdimki, to'g'rog'ini aytsam, arzon bersiz YouTube ga chiqaramiz, xudo xolasa, optin narxsiz sotamiz. Xudo xolasa telefon qiladi deganman, va'daga vafo, xudo xolasa, arzon qilib beryaptilar. Xudo xolasa, xo'p. Atlana. Qatki? Belarusiya. Belarusiya? To'kka chidamli, hamma dokumenti turibdi o'zida. Qo'llanma kitobcha. Qo'llanib beramiz, o'zimizda bor hamma narsa. Gap yo'q. Xo'p, oynalar 2 qavatli, prozrachni deyiladi, sinmaydi, yorilmaydi, pishiq narsa. Motorlari remont qilinmagan, hamma o'ziniki, zavodskiy holatda turibdi. Xo'p, buning narxi qancha? Buning narxini 2 million 800 mingdan o'tib beradi. 2 million 800 mingdan o'tib beriladi. Yil 2021. 2021. Hozir kir mashina ham orada ko'rsatib ketsak-da, mana kir mashinalarni ham orada ko'rsatib ketsak, sizlarga do'stlar, anchadan beri o'sha xaladinni ko'rsatayotdik. Xo'p, mana sterilli mashina LG Koreyski remont qilinmagan invektor motor, tak pastokka ishlayveradi, tok tanlamaydi. Holatini ko'ring. Hamma yo'q joyida turibdi. Mana do'stlar, hatto ichi bir qo'l ishlatilgan xolos, ko'p ishlamagan. Bir qo'l ishlatilgan. Mana soda solish uchun joylari hamma yo'q toza pokiza turibdi. Ha, buning narxi qancha? Buni narxini 3 milliondan tushib beramiz. 3 milliondan tushib beramiz. Bunga ham garantiya berasizlarmi? 6 kilolik. 6 kilolik. 9 kilolik ham bor ekan. 3.5 milliondan tushib beramiz. 3.5 milliondan tushib beriladi. A'lo sensorli, hamma yo'q o'zining joyi turibdi. Konditsionerni yangisidan kerakmi mana do'stlar? Bo'shniyu. To'g'rirog'i ishlatilgan, lekin korrupsiyasini egasi tashlab olmaganligidan joyiga olib qo'ygan ekan, yaxshi holatda turibdi. Bu qanaqa? Argi degan firmaniki. Firmasi zo'r. Xudo xolasa garantiya beriladi bu narsaga. Qancha garantiya berasiz bunga? 1 yilga garantiya beramiz. O'zini dokumentlari turibdi. Mana pechat bosilmagan hali. O'zimiz pechat bosib, yangi olganda qilib beramiz. Xudo xolasa garantiyalar bilan qilib beriladi. Xo'p, narxi qancha buni? Buni narxini 3.5 milliondan ozgina o'tib beriladi. 3.5 milliondan ozgina o'tib berilar ekan do'stlar. O'zimga ham xudo xolasa 8 metrli mehmonxonaga yaxshisidan qilib berasiz xudo xolasa aka. Obunachilarga ham xudo xolasa 12 talikdan qilib beraman deyaptilar. Gap yo'q. Bu tomondan ham bor ekan lekin do'stlar. Mana minisi. Ammo skromniy ekan ha. Kichkina xonadonlar uchun zo'r qaraydi. Ekonomichli, to'k tanlamaydi, pastok keshlaydi. Hozir pastok iyi. Hozir yilda 190 kilovat. Nechta to'g'ri keladi endi? 30 ming atrofida, 30 ming atrofida to'g'ri keladi. 30 ming, 40 ming bilan yillik davomida ishlatishimiz mumkin ekan do'stlar. Xo'p, buni narxi qancha? Buni narxi 1 milliondan o'tib beriladi. 1 milliondan o'tib beriladi. Endi narxini tez-tez aytadigan bo'lsak, modelini, xo'p, modelini bu LG invektor motor nima desa bo'ladi, byudjetni deyiladi. Byudjetni esa. Juda ko'p odam suyib yaxshi ko'rib oladi. Yaxshi xaladinni, stanoy rangi. Ona zo'r ekan. To'shtanlamaydi, yillik rasxoti. Tak, bor, 50-60 ming atrofida chiqadi buniki. Buning narxi qancha? Tak, buning narxini 2.5 milliondan ozroq o'tib beraman. 2.5 milliondan ozgina o'tib berilar ekan. Bunga ham o'sha garantiyasi bor. Garantiya berilar ekan. Bungachi? Tak, bu Royson o'zimizniki. Royson o'zimizniki, Toshkentniki. Muzlatadigan bu. Muzlatadigan havoli emas. Holati yaxshi, hamma joyi o'zida turibdi, remont qilinmagan. Zavodskiy holatda. Buning narxi qancha?
Buni ham narxini 2,5 milliondan ozgina. 2,5 milliondan ozgina ot berilar ekan do'stlar. Avangard Qirg'iziston. Qirg'izistondiki. Aha. Mana do'stlar. Mana buni narxi qancha? 800. Buni narxini 2 million 800 mingdan ozgina ot berilar. 2 million 800 mingdan ozgina ot berilar ekan do'stlar. Xudolasa. Yangi deb bor ishlatsa ham bo'ladi. Lekin haqiqatda sostayanasi ideal sanasi turibdi. Nisbatan hattoki ali ruchka degan tizishmaganda hatto toza ishlatgan. Toza ishlatgan ekan. Akkuratni ishlatgan ekan. Gap yo'q. LG Indoneziya prizvosi Indoneziya yurtdan holati zo'r. Aha. Tak, nisbatan ham bo'lishi kerak o'zi yig'ilgan g'ashda instruksiyasini yozgan o'zi. Mana modeli 100, tak 312 ekan modeli. Modeli 310. Invektor ishlaydi, to'kkanlamaydi. Mana o'zi tak umni deyapti, invektor kompressor. Chunki tokka zo'r bu, tak tok tanlamaydi bu. Ha, bu tok tanlamaydi, invektor. Hattoki quloqlab qo'ysa ham ularga yosh bolalar uchun. Gap yo'q. Ha, buni narxi qancha? Buni narxini 3,5 dan ozgina o'tib beraman. 3,5 dan ozgina o'tib beraman. Gideta bu 170 mi? Aynan, 170. 170 ning atrofida 3 ta xaladinni yemiz turibdi. 1 metrlikdan bitta, 80likdan bitta. Shunaqa bo'layaptimi? Qolgan standart. Qolgan 3 ta standart ketyapti. Navbatdagisi no frost deyiladi bu ham. Bu ham no frost, ha? Holati a'lo darajada, ishlamagan, remont qilinmagan, sasiyanasi zo'r. Ha, buni narxi qancha? Buni narxini 2 million 600 mingdan ozgina o'tib beraman. 2 million 600 mingdan o'tib beriladi. Yu, ne abijniklar bu yerda ekan-ku. Endi taknasi ayollar juda yoqtirib ishlatadi. Gulli, usti yoni abo'yli bo'ladi. Aha. Shilinmaydi, chizilmaydi yonlari. Ha, bo'lsa. Buni misol boshqacha dizayndagilari ham bor ba'zida. Bor. Oqi bor, stanlogi bor. Tak. 3 xil dekan, 5 xil, 6 xil rasm yetkazib bor o'zini. Xo'p, hozir 2 xilini olib chiqib beribsizlar, albatta-ku. 2 xili bor. Bu joyimizda xuddi shuni stanoyini oldingiz hozir. Joyimizda uni stanoy chiqqan. Ha, tushunarli. Nari tomoni past tomonida. Tushunarli. Buni yillik nimasi rasxod qanaqa? Yillik rasxodi buniki 230 kilovat to'kiydi. 230 kilovat. Tak, to'k tanlamaydi, invektor motor. Oxirgi model xulosa. Buni narxi qancha? Bunikini 3,5 million narxda beramiz. Buni sizchi? Bunisini 3 million 800 ming hozirroq o'tib beramiz. 3 million 800 mingdan tanlab olishga kelishiladi, xudo xolasa. Xo'p. Deganda mana buni ham bir qator ko'rsatsam, 5 xil rejimda ishlaydimi shunda? 5 xil skorosti bor. Aha. Nimasi bo'ladi endi? Bu pastdan ham addeni regulirovkasini qilsa bo'ladi o'zi. Ya'ni hozir udobni ishlagan produktlarni zo'r saqlaydi, havoli zo'r saqlaydi. Buni garant qanaqa? Garantiyasini 1 yildan beraveramiz. 1 yildan garant beraveramiz. Narigilargacha. Tak, narigilarga 6 oydan garantiya beraveramiz. Invektorligi uchun hozir biz O'zbekistonga to'kimiz bunaqa bir yil bo'lib pasayib ketadi, qishda o'ynab qoladi. Shu tomonlarni misol endi biz ham ozgina o'rtada tirichilik qilamiz. Bu narsani sotgandan keyin birinchi o'rinda kuyib qolmasligi kerak. Tok normalni bo'lib tursa, bu narsa hech qachon kuymaydi o'zidan o'zi. Biz aybimiz bilan bu kuymaydi. Ya'ni tok o'ynasa, ikki xil nagruzka bo'lib ketsa, balandlab ketsa, shug'una holat bo'lsa, keyin shunda kuyadi. Shunaqada bu narsa kuyib, tak boshqa narsa bo'lmaydi. Shu paytgacha ishlab kelgan narsa bular. Bundan bag'iga ham ishlayveradi. Inshaalloh, xudo xolasa. Bu ham yaxshi sostenerda turtigan. Holati a'lo, narxi 2,5 million. 2,5 million ozgina tushib beriladi. Buni bo'yi 175 mi? 175 million. Bu yerda sekin bilib olyapman bo'ylarini, nimalarini. Buni bo'yi bo'lsa, Samsung firma, koreyski. Holati zo'r, no frost. Endi ayba nima ishlatilgan? Motorlar ham yo'q, remont qilinmagan, joy-joyida turib qolgan. Ya'ni bir qo'l o'zlaringiz tekshirgansizlar buni ham. Kafolatini beramiz. Samsung ekan. Narxi qancha buni? Narxi 3 million 200 ozroq o'tib beramiz. 3 million 200 ozgina o'tib berilar ekan do'stlar. Xo'p, navbatdagisi eng o'sha kattaroq. Atlant Belarusiyaniki. Atlant berasiz. Oynalari baquvvat ishlangan, holati juda zo'r, remont qilinmagan, hamma narsasi o'ziniki. Kafolat beriladi bunga. Qancha? Bu muzlatadigan. Bunga 6 oy garantiya qilib beramiz. Bunga 6 oy garantiyasi bor. 6 oy garant. Puli qancha buni? Buni 3 milliondan ozroq o'tib beramiz. 3 milliondan ozgina o'tib beriladi. Xo'p bo'ladi. Navbatdagisi Atlant. Bu ham Atlant. Belarusiyaniki. A'lo darajada.
Tak narxi 2 600 000. 2 600 000. Gradsiya ko'rsatadi. Hamma joyi o'ziniki. Radnoy holatda, Zavodskoy. Bo'yi qancha dedingiz? 180 bo'yi. 180 bo'ylari. Xo'p, navbatdagisi Indizit, Indiyali. Mana dokumentlari turibdi, hamma narsasi. O'zi mana pechat daji bosilmagan ekan, pechatlarni o'zimiz qilib 2022 yil olingan chislodan garantiya pechat qilib bosib beramiz. 1 yilgacha beramiz. 1 yilgacha buni ham berilar ekan. Mavjud 1 oy ishlatgan, mavjud 1 yil ishlatgan. Uning lekin holati o'sha 1 oyda beryapti. Alo holatda turibdi, hidi qushi yo'q, toza narsa. Buning narxi qancha? Bunun 3 million 800 mingdan ozgina o'tib berilar ekan do'stlar. Xullas, mash tomondagini xudo xolasa, hop, birin ketini ikkita bittadan qilib olib chiqib berishgan ekan, u pastgacha joylari. Do'stlar, u orqa tomonda ham garajimiz bor deyaptilar ekanmiz, hatto ham bor. Do'konlar ham bor. Xo'p, magazinlar uchun bu Rossiya firmasi. Aha. Bu hali qo'lbola yasalmagan-a? Yo'q, samodelniy bas. Samodelniy qanday o'g'li? Mana o'zi birkalari turibdi. Aha. O'sha yerda yozgan Rossiya deb, mana Rossiya, Rossiyaning firmasi. Holati zo'r. Buni narxi qancha? Buni narxini 4 million 200 mingdan ozroq o'tib beraman. 4 million 200 mingdan ozgina o'tib berilar ekan do'stlar. Litri katta, 500 litrli. 500 litrli. Bunisi 370 170 yoki 400 atrofida bu litri. O'zimizda O'zbekiston. Suv uchun bu. Suv uchun mo'ljallangan. Bu nechinchi yilda ishlab chiqarilgan? Bu 2020 yil. 20, 1 yil atrofida bo'lyaptimi? 1 yil, 2 yil atrofida ishlagan holatda. Xo'p, buning narxi qancha? Bu ham 4 million 200 ozgina. 4 million 200 ming garantiya qanaqa? Garantiyasini 6 oyga beraman. 6 oygacha garantiya berilar ekan mana. Navbatdagi Samsung. Samsung 52 model, yillik rasvoti 315 kWh. Niyabish niy ekan lekin. Sabzavotlar uchun, meva uchun yil davomida svejiy holatda saqlaydi. Remont qilinmagan. Bu hozir adashmasam kechpayt jichi ishlatilgan shekilda, muzdek holatda turibdi. Sveta tevada ham pastda ham aldeni aldeni yoritgichi bor. Tevaniki aldeni, pastdagi aldeni yoritgichi bor. Ey, keyin bu modeli zo'r. Buni usti zarli deymiz, o'zimiz tilda. Ya'ni stalnoy ham emas yoki seriya ham emas, zarli, tilla svetga o'xshab ketadi. Ko'z bilan ko'rganda boshqacha rangi. Chiroyli narsa. Bu betta kontrol sistemamiz ham bor ekan. Display mana shu ko'rinishda bo'ladi. Sensor, sensor, sensor. Bularda knopka. Bularda knopka. Buning narxi qancha? Buni 5 milliondan ozroq o'tib beramiz. 5 milliondan ozgina o'tib beriladi. 1 yilgacha garantiya berilar ekan. Orasi uy bopagan-ku bu. Bunimiz yaxshi tarafi, kompyuterda zalga boradigan akalarimiz bo'lsa, kompyuter qo'yib, zaldan kelganda bemalol stakanni qo'yib, muzlay-muzlay suv ichsa bo'ladi. Xudo xolasa. Bu kontrolini 7 bosqich ekan, 2ta. 2ta sistemada ishlaydi. Sabzavotlar uchun, go'sht mahsulotlari, xamir mahsulotlari uchun holati a'lo darajada, hamma narsa o'zi. O'ziniki turib remont qilinmagan, rangi stalnoy. Buni rangi stalnoy, remont qilinmagan ekan. 67 1 yiliga 367 kWh to'kinlar turadi. Xo'p bo'ladi. Buni narxi qancha? Buniki 4,5 million tanib oldi. Bo'yi qanaqa? Bo'yi 210 dan kelasiz. 210 dan bo'yi. Navbatdagisi Samsung. O'z model deyiladi. 280 kWh yillik rasvoti. Litrlari 37 dB ovozi. Ovoz eshitilmaydi umuman. Bu degani ovoz yo'q da. Tushunarli. Xo'p, 5 ta polka bo'lyaptimi shunda? Yo'q, bunda 4 ta polka bo'lyapti. 3-4 ta polka. 4 ta polka. Adeni sabzavotlar uchun mana o'zi reklama qilib ko'rsatgan. Misol endi bitta narsaki, aka, bizga bunaqa polka kerak bo'lgan bo'lsa, sizlarda topsak ham bo'ladimi? Top beramiz, imkon darajasida harakat qilamiz. Ishlaringni hal qilib beramiz. Xullas, xalazingning bitovoy sohasida rabochiy narsalar bo'lsa, ishlarni hal qilib beramiz. Xudolasa. Xudolasa do'stlar. Mana navbatdagisi, sinmagan, yorilmagan, o'ziniki. Yangi holatga keltirganmiz. Xudo xolasa, holati unchalik eski emas, yaxshi holatda turibdi. Buni narxi qancha? Buniki 4 million 200 mingdan tushib beramiz. 4 million 200 mingdan tushib berilar ekan do'stlar. Xo'p, bunga qancha garant? Beramiz, 1 yil garantiya beramiz. Motorlari Invector. Ikkalasida ham Invector motor. Invector motor, bir xil narxi. Nimasida ozroq farqi bor, bo'yida. Bo'yida farqi bor, 5 cm. Necha ishlash qanaqa bu? Ishlash bir xil narsa ikkalasi ham. Faqat razmerda ozgina farqi bor. Tushunarli. Kimgadir bo'yi pastroq kerak, kimgadir bo'yi balandroq kerak.
tushunarli. Gap yo'q, bu ichida ham pashti uncha farqi yo'q ekan. Ha, ichida ham farqi yo'q. Bir xil desangiz bo'laveradi. Akuka. Ikki xil joyga qo'ysangiz, bir xil u deydi ko'rgan odam. Bu biroz esa ko'p bo'lsa, ozgina xolos. Xo'p. Bundan qancha? 200 ming farq qiladi. 4 million, 4 million 200. 4 million, 4 million 200. Oo, mebelingiz. Mebelni arexivi deyiladi o'zimiz tilda biz. Aha. Endi ustala o'zimiz tilda arexivi deb qo'yganmiz bu nomini. Aha. Holati zo'r, xudo xolasa. Limon qilinmagan. Katta do'stlar, bitta gap aytaman sizlarga, yangi holatda turibdi hammasi. Xullas, qat-qat kecha dedingiz dastavkasi? Dastavka vodiy bo'yicha, xudo xolasa qilamiz. Vodiy bo'yicha bor ekan. Mettan spiral ko'ryapman do'stlar. Muzlatkich vazifasini bajaradi. 3ta bosqichli bor, 2-3ta bosqichli muzlatkich, tevada bitta sovutish prinsipi zo'r juda ham mahsulotni yaxshi saqlaydi. Bunga garant qanaqa? 6 oyga qilib beramiz. 6 oyga Artel ekan-a bu? Artel firmaniki. Bu Samsung. Bunisi Samsung 253 kilovat, tok pas bo'lsa ishlaydi. Remont qilinmagan, holati idealli. Hatto ikki yonlarini ham ko'ringlar do'stlar, hatto yonlari ham pokiza, yaxshi holatda turibdi do'stlar. Yana bir qator o'zlaringiz kelasizlar, misol kelib, yo bo'lmasa telefon orqali, Telegram yo WhatsApp orqali chiqsalar, sizlarga rasmlarigacha kakpolojni qilib tashlab berishaveradi, xudo xolasa. Inkom, buni narxi qancha? Bu narxini 3 million 800 mingdan ozroq o'tib beramiz. 3 million 800 mingdan ozroq o'tib berilar ekan. Biz esa do'konga o'tamiz, xudo xolasa. Bunaqa narsalardan ham bor, rabochiy holatda. Rabochiy holatdagisi ham bor. Suvni muzlatib beradi. Hali ishxonalarga, ofisga, uyga, endi asosan uyga ham ko'p olishadi. Firmasi zo'r, PKI firma, garantiya beriladi bularga. Qancha garantiya beriladi? 3 oygacha garantiya beramiz. Xolasak kofe qishda, yozda bo'ladi. Muzday suv ichsak bo'laverar ekan. Bu yerga baklashgani, katta baklashgani qilib qo'yib, ko'proq Rossiyada yurganlar ham ko'proq tushunadi buni. Lekin o'zimizda ham do'konlarda, ofislarda ko'payib ketdi. Buni narxi qancha? 1 million 300 ming so'm kami bor ekan do'stlar, gap yo'q. Navbatdagisi Marazilka. Gap yo'q. Xo'p, yaxshi. Dobon firmasi. Necha yil garantiya beriladi? Beriladi. Bunga 3 oygacha kafolat beriladi. 3 oygacha remont qilinmagan zavod holatda ekan do'stlar. Mana. A'lo darajada yaxshi turibdi. Sasiyasi a'lo darajada. Eng qizig'i hamma xaladiningizni kafolati bor do'stlar. Do'stlar, konteynerga kirib keldik. Konteynerda o'sha xaladinni saqlagan joylariga kirib keldik va do'konlarga ham hozir o'tamiz do'stlar. Sizlarga shtobi assortiment ko'pligini tanlab olish nimalarini ko'rsatishga harakat qilamiz. Imkon qadar birinchi xaladiniga keladigan bo'lsak, do'stlar, Indizit nomi Italiya bilan Rossiya sammesining, buni ham dokumentlarga pechat bosilmagan. O'zimiz pechatlarni urib, tak hamma narsasini qilib beramiz. Yillik garantiya beramiz. No frost model. No frost model. To'xtallamaydi. Xo'p, xudo xolasa, buni narxi qancha? Buni narxini 4 million 400 mingdan ozroq o'tib beramiz. 4 million 400 mingdan o'tib beriladi. Xo'p, navbatdagisi Devo Koreyaniki, Madin Koreya. Holati a'lo darajada. No frost bu ham havoli. No frost, havoli. Garantiya beriladi, yonlari aboyli. Narxiga kelsak, 1 million 400 ming, buni ham narxi ozroq o'tib beramiz. Narx qancha dedingiz? 4 million 400 ming. Ha, 4 million 400 ming. Ikki bo'ylik. Rangi stanoy, nusxona pasta, yevrastik. Necha bo'lyapti shunda bo'yi? 2 metr, o'rtacha 2 metr hisob qilyapmiz. 2 metrdan oshadi lekin. Bo'ylari baland. Baland. Yana ham balandi bor ekan bu Yevropa 20 buni bo'yi. Ham shiroki, ham baland bo'yi. Так, no frost sistema. Sovutishlari havoli. Bilinayotgan bo'lsa shiroki. Shiroki. Eniga katta xalajik. 70 ta atrofidami? Так, 70, 75 ta atrofida chiqadi eni. Holati bu hozir ikki xil sistemadami? Ha, sistema ikki xil. Ariston firma. Ariston firma. Ariston, так, Italiya, Rossiya. Firmasi zo'r lekin. Xudo xolasa, garanti? Garantiyasi 1 yilga beramiz. 1 yilga. LED display bor. Tashqaridan ko'rib turasiz, necha gradus ichkarida sovuq bor, aytadi o'zi. Ya'ni pastni отдельно kontrol qilishimiz mumkin ekan. Tepani отдельно kontrol qilishimiz mumkin ekan, xohlasak o'chirib qo'yishimiz ham mumkin ekan. Gap yo'q. Buning narxi qancha? Buning narxini 4 million 600 mingdan ozroq o'tib beramiz. 4 million 600 mingdan ozgina o'tib berilar ekan. Navbatdagisi? Indizit.
Indizir. Kamerali bu marazilka deyiladi. Aha. Stayashchi marazilka desa to'g'ri bo'ladi. Polkali endi tort mahsulotlariga qo'ysin, marojna qo'ysin, luboy mahsulotga bo'ladi. Faqat minusavoy deyiladi. Muzlatadi, muz qiladi, qatirib qo'yadi. Muz soraydi. Aslanni shu endi hali ko'proq hozir odamlar bunaqa marazilka oladi. Bunaqadi bilinmaydi-da, bu damashqiy xalajiniga o'xshaydi, lekin ishlash prinsipi juda zo'r chiqqan. Olib olgan, ishlatgan odam biladi, mazza qilib ishlatadi. Inshaalloh. Zapchasini o'ziga 10 yil garantiya zavod beradi. Ha, 10 yil garantiya beryapti. Hisobiga beradi 10 yil garantiya. Endi buni udobniy qilib olish o'ziga bog'liq odamni narsa qo'yishga qaram. Masalan, uyga damashqiyga ishlatadigan bo'lsa, tavsiya qilmaymiz. Damashqiy narsa bas bu. Do'konlarga bo'lsin. Haligi do'konlarga, joylarga bo'lsa zo'r ketadi. I keyin nimaki, o'sha mahsulot, ya'ni meva-chevaga ham zo'r. Zo'r saqlaydi. Zo'r saqlaydi. Narx qancha buni? Hayt, buni narxi narxi kelsa 3 million 600 ming so'm ozroq o'tib beramiz. Bunisi? Hayt, Magna 3 million 900 ming tushib beramiz. Holati ideal. Sasenalar zo'r, hamma narsasi o'ziniki, remont qilinmagan, tayilmagan, sifatli alishmagan. Ya'ni bir qo'l. Bir qo'l ishlatilgan. Aynan shu 2 qavatli oyna. Qavatli emas, sovuq zo'r saqlaydi xudo xolasa. 2 qavatli oyna bilan jihozlangan ekan va bo'yi qanaqa buni? Bo'yi 220. Garantiyasi? Garantiyasini 6 oy qilib beramiz. 6 oy qilib berilar ekan. Narx qancha buni? Narxini 3 million 900 ming ozroq o'tib beramiz. 3 million 900 ming ozgina o'tib berilar ekan do'stlar. Navbatdagisi do'stlar. Samsung 25 model Boyot tepadagi joyimizdan ko'rsatdik. Bular zo'r xalajin. Bulardan o'zimiz ham ko'p olib kelamiz. Sababiki sotgan odamimiz xursand bo'lib keladi, rahmat aytadi. Xudo xolasa. Narx qancha buni? Bularning narxi 3,5 million tushib beramiz. 3,5 million. Tushib beriladi, xudo xolasa. Standoy svetda shilinmagan, qirilmagan. Toza holatda turibdi. Toza holatda. Navbatdagisi Koreya. Avvaliy deyiladi. Zo'r. Ya'ni ikkita polga kiryaptimi shunda? Muzlatgichi, qasi, xalajinning oddiy. Bu yerga mahsulotlar qo'yishimiz ham mumkin edi. Narxi 2 million 400 ming ozroq o'tib beramiz. 2 million 400 ming remont bo'lmagan. Gabaritiga nisbatan narxi arzon. Xudolasa. Xudolasa yaxshi bo'ldi. Hoffman navbatdagisi 2021 yilnasi holati deganlik. Bali boshidagi ikkinchi jupimi bu? Ha, jupi. U boshidagi muzlatadigan edi. Bu havoli no frost deyiladi. Ha, xohlasa undan, xohlasa bundan. Bu tomoni tashqa ko'rsatib turadi. Ichidagi gradlarda. Bu yerdan muzlatgichi xalajinigini o'zi 0 gradusgacha sovutaveradi. 0 gradusgacha sovutaveradi. 3 ta cho'ntagimiz bor ekan. Odatiy oddiy tilda aytadigan bo'lsak, xo'p. Buni narxi qancha? Buni narxi 4 million 400 mingdan ozroq o'tadi. 4 million 400 mingdan 1 yil garantiya mumkin. Hammasiga xullas garantiyasi bor ekan, do'stlar. Bu yerda komponentsiya bor ekan, bu yerdan quyib olamiz. Ichkaridan quyiladi. Bag'dan chiqib o'radi muzday holatda. Xudo xolasa dastavkamiz qanaqa ekan? Dastavkamiz vodiy bo'yicha beramiz. Xudo xolasa. Uzdrive'dan deb telefon qilaydigan bo'lsa, qana bo'ladi? 10% skidka qilib beramiz. Xudo xolasa 10% skidka qilib yo'lida qilib beriladi, xudo xolasa. Do'konni ham ko'rsatasizmi? Do'konga o'tamiz, aka. Xudo xolasa do'konga ketdik, do'stlar. Bu yerda klientlar bilan o'zlar savdo qilib turishadi. Vaqtlarga qarab do'konga o'tib kelamiz, xudo xolasa. Sog' bo'lasiz. Do'stlar, bozordan so'ng do'konga ham keldik. To'g'riroq akani bo'shashlarini, bozordan bo'shashlarini kutib ancha vaqt o'tib qoldi. Shu sababdan sekin-sekin ma'lumotlarni sizlarga polnostiy ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz, do'stlar. Mana do'kondan birin-ketin ma'lumot beraveramiz. Assalomu alaykum. Yana bir bor. Charchamayapsizmi, aka? Bu o'zgacha-ku do'konda, katta. Nima, yangi narsalar ko'p ekan. Ha, qo'ldan kelgancha odamlarga arzon tusindi, yengillik bo'lsindi, qo'ldan kelgancha. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Xo'p, bu qancha ishlagan? Bu 2020-yil. Aha. Tashqi displey bor. Aha. Bu frost. Havo bilan sovutadi. Hamma komplekti joyida turibdi. Remont qilinmagan, garantiyasini. Buni qancha garantiyasi bor? 6 oy qilib beramiz garantiya. 6 oy qilib beriladi. Bu adashmasam 2 metrmi, qancha endi? Yo'q, 2 metr emas, 1.85 chiqadi. 1.85 chiqadi bo'yi. Xullas 1 yil garantiyasi bor bunga. Narxi qancha buni? Xo'p, narxini 3,5 milliondan o'tib beramiz. 3,5 milliondan o'tib beriladi. Eniga 50. Eniga qancha endi? 80, 90? 85 chiqadi endi. Ha, 85 eniga chiqadi, 2 xonalik-a.
2 xonali mana do'stlar. Muzlatish vazifasini bajarsa, pas xalajining vazifasini bajaradi. Bu do'konlarga bu? Bu suv uchun. Suv uchun. Eng katta modeli deymiz. 500 litrli. Modeli ham 500 firma Cleo. Zo'r firma, Embraco motor, italyanski, o'zining podstavka tayyorlay oyoqlari bor. Ha, bag'da. Hamma yo'q joy-joyda turibdi. Remont qilinmagan holati a'lo darajada, xudo xolasa. Xudo xolasa. Xo'p, bunga garant qanaqa? Bunga garantiyani, xo'p, 3 oy qilib beramiz. Bunga 3 oy. Bu yasalmagan 2 nimalik edi? Izolyatsiyalik. Oyna 2 qavatli, sovuq dozni ko'rish edi. Holati zo'r. Buni narxini qancha qilib berasizlar? Tak, narxini 5.5 milliondan ozroq o'tib beraman. 5.5 milliondan ozgina. Eng katta modeli. 2021 yil. 2021 yil. Eng katta modeli 500 litrlik, ha? 500 litrlik. Bunisichi? Xo'p, LG 59 modeli dokumentlari bilan turibdi. 2020 yilda olgan. Xudo xolasa, kafolati bor o'zini, zavod kafolati turibdi. LED display bor. Koreyski. Koreyski. Hamma narsasi o'zining joyi turibdi. Remont qilinmagan, garantiyasini 1 yil qilib beraveramiz. Buni garantiyasini 1 yil qilib beraveramiz. Inverter motor, ya'ni pastokda ham ishlaydi. 100 voltga ham ishlaydi. 100 voltga ham ishlaydi. Xo'p. Buni narxi qancha? Xo'p, buni narxini 4.5 milliondan ozroq o'tib beramiz. 4.5 milliondan ozgina o'tib berilar ekan, xudo xolasa. Xo'p, buchi. Artel o'zimizniki. O'zimizga artel ishlab chiqarilgan, no frost, lekin varianti zo'r. Embraco motor. Kuchli motor bo'ladi. Tok 150 bo'lsa ham ishlaveradi, chidamli tokka. Havo bilan sovitadi bu ham. No frost 2021 yil. 2021. Hali bir yil bo'lmagan demoqchisizda. Mana bo'ldi. Endi hali yangilik uchun ehtiyot qilib ochayapman-da. To'g'ri. Xo'p, bu necha bo'yi? Buni bo'yi 2 metr. 2 metr. 90 mi, 80 mi eniga? Eniga 70 chiqadi. Eni 70, model 430. Yillik rasxodi 286 kWh. Buni narxi qancha? Bunikini narxini 4 milliondan o'tib beraman. 4 milliondan o'tib berilar ekan. Navbatdagisi Samsung. Samsung bunda ham xuddi shunaqa tashqi display bor, ko'rsatib turadi sovitayotgan gradusini, inverter motor. Inverter motor. Bo'yi 90. Holati a'lo darajada. Buni ham dokument, hamma dokumentlari, tomonlari, pechatlari ham bor ekan. Atay 1 yil garant beraverasiz. 1 yil garant beraveramiz. No frost, to'kinlamaydi. Xo'p, buni narxi qancha? Xo'p, buni narxini 4.5 milliondan o'tib beramiz. 4.5 milliondan o'tib beriladi. Bunisichi? Indizit, Italiyadan Rossiya, Sammesni ishlagan. No frost, havo bilan sovitadi. Holati a'lo darajada bor, yashiklari, hamma narsasi bor. Yuvgan olib qo'yganmiz, qo'yib joyiga qo'yib. Bo'ldi, gap yo'q. Moykada ekanda, значит. Xo'p, buni bo'yi qanaqa? 2 metr buni bo'yi. 2 metr. Narxi qancha? Xo'p, buni 4.200.000 deyapmiz, tushib beramiz. 4.200.000 tushib beriladi. Xudo xolasa UzDrive'dan deb kelsa, inshaalloh yo'lda qilib berasizmi yana ham? Skidka qilib beramiz. Qancha skidka qilib berasiz? 10% da. 10%. Xo'p bo'ladi. El qatori 10% qilib beraman deyaptilar, gap yo'q. Koreya. LG Koreya. No frost. No frost. Haligi rossiyskiy dizaynga o'xshatib ishlangan ekan bu. Modeli juda chiroyli, yaxshi ishlangan. Yumaloq, bir boshqacha niyabishni ishlangan ekan. Chiroyli. Malochniy svet, o'zining zavodskoy. Bu 90 da atrofida bo'lsa kerak, eniga. Endi 90 ga 190 bo'yi. Invektor bu yo'qmi? Yo'q, bu invektor emas, bu prostoy. Tok qanaqa endi 150 bo'lsa ishlayveradi bular. Lekin yillik rasxodi 315 ekan. 15 kWh. Xo'p, buni narxi qancha? 3.5 milliondan. 3.5 million. Adashmasam buni bozorda ham ko'rdik, bunga o'xshagan model-a. Shuni kichkina modellarni ko'rdik. Ha, kichkina model, katta modeli. Eniga endi shiroki model. Xo'p, bazadan ham ko'rsatdik. Xo'p, navbatdagisi LG, ha, Samsung, uzr. Samsung 52 model. 52 model. Shokoladchi deyiladi. Nima desa, dojdik. Dojdik. Dojdik hamki boshqacha niyabishnik qo'lga yoqimli ekan, bo'lgan ham. Chiroyli narsa o'zi ham. Buni ham dokument, hamma narsasi ichida mana bu. Bu adashmasa ishlab turibdi shekilli, ha? Bu sovuq bilan turib. Hozir o'chirdim. Bitta ochishim bilan hujur beryapti. Qirovlari bilinib turibdi. Havoda sovitadi. To'k tanlamaydi bu ham. Juda mustahkam, zo'r ishlangan. Xudo xolasa. 2021 yil holati a'lo. Pulichi? Pulini 5.5 milliondan o'tib beramiz. 5.5 milliondan o'tib beriladi. 1 yil qilib beramiz. 1 yil garantiya. Navbatdagisi? Navbatdagisi Indizit.
Xo'p, holati a'lo darajada, zo'r, hamma narsasi joyida turibdi. Xudolasa, mana garantiyalari, do'stlar, qo'llanma kitobchalari. Pechat urilmagan, o'zimiz pechat urib beramiz. Garantiyani 1 yillik qilib beramiz. Xudo xolasa. Holati a'lo darajada. Bu ancha ekan ham ishlaganda demagan. 198 kvadrat Tokio yozadi. Eng kami shumen. Ha, eng kami mana shu. Budjet nisbatlari bor yillik rasxati. Bu endi bo'yiga nisbatan yaxshi. Ekan ham ishni. Ekan ham ishni. Xudo xolasa. Xo'p, buni narxi qancha? Xo'p, buni narxini 4,5 milliondan o'tib beramiz. 4,5 milliondan o'tib beramiz. Mana do'stlar, pechlar so'ragan obunachilarimiz uchun ham mana pech. Turetskiy eng hali nimasi bo'ladi? Ham byudjetni, ham ishlashi, hamma tomonlama zo'r. Shishaligidan, o'sha oxirgi chiqqanlardan ekanda. Holati a'lo darajada, bir qo'l ishlatilgan, ko'p ishlamagan. Tak dokumentlari bor bularda. Dokumentlarni beramiz. Hamma narsa joyida, listi, polkasi. Bu necha yil garantiya beriladi? Xo'p, bunga 3 oygacha garantiya beramiz. O'zi aslida gazga garantiya berilmaydi-ku. Endi garantiya beraveramiz ularga. Ha, ya'niki ishingizga ishonganingiz uchun garantiya beraverasiz. Ha, bular keyin tokda emas, gazda ishlaydi. O'shani hisobiga hali motorchi unaqa narsa yo'q. Garantiya kerak emas, beraveramiz garantiya. Mabodoga bo'laveradi. Chiroq modeli, bu ham Gefes Turkiyada ishlab chiqarilgan. Holati zo'r, 2020-yil. To'r xonalik, pastida ya'ni pishiriqlar pishirish uchun joyimiz ham bor ekan do'stlar. Yo'q, masalan, non pishirgani shunga o'xshagan. Xullas, to'r xonalikdan so'raganlar, ich xonaligi ham bormi? İki xonaligimiz yo'q, standartni 4 xonali olib kelamiz. Endi bizda aslan shu ketadi 4 xonali. Buni narxlari qanaqa? Tak. Bunisi kichirog'i 1,5 million so'm, bunisi 2 million so'm, ozroq o'tib beramiz. Buni 2 milliondan o'tib beriladi, buni ham o'tib beradi. 1 milliondan o'tib beramiz. O'tib berilar ekan, xudo xolasa. Mana bunisi temirli ekan do'stlar. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Sizlarga yopib ham ko'rsatib bersam, ana gap yo'q. Bu haligi bozorda ko'rganimiz sheriklar. Bular ham a'lo darajada zo'r ishlashlari. Bu marojni necha kilo sig'adi endi? 100 litr. 100 litr. 100 litrli. Bu haligi anjon marojnalariga zo'r ekanda. Bitta anjon marojna deb lokativni yopishtiradi, uraveradi, sovdani qilaveradi. Gap yo'q. Buni narxini qanchadan berasizlar? Xo'p, buni 2 milliondan narx aytayapmiz, tushib beramiz. 2 milliondan tushib beriladi, xudo xolasa. Xohlasan Buxoro, xohlasan, vodiy bo'yicha. Vodiy bo'yicha, vodiydan tashqariga endi u dastavkasini o'zi bilan kelishgan holda qilamiz. Ha, ya'ni dastavkamiz bor butun O'zbekiston ichida kelishilgan holatda. Tushunarli. Navbatdagisi, do'stlar, Marozinlik. Marozinalar uchun mo'ljallangan firma Hofman. Hofman. Yangi chiqqan firmasi, zo'r firmasi, hamma joyi zavodskoy, svetigacha yonadi. To'sqoningizda, tak marojna bosmasa svet yonib turadi. Hozir bu o'zi to'xtayotganmi bu? Ha, yopsangiz o'zi nima qilaveradi, to'xtaveradi. O'zi to'xtaydi, shu tush holatda to'xtaydi. Buni olib kelsangiz pastga, o'zi yopiladi. Agar olib kelsangiz o'zi to'xtaydi. Tushunarli. Bu narxi qancha? Tak, buni narxini 3 million 200'dan o'tib beramiz. 3 million 200 mingdan o'tib berilar ekan do'stlar. 2021 yil. Bunga garantiya bormi? Garantiyani 3 oygacha beraveramiz. Bunga ham 3 oygacha garantiya berilaverar ekan. Lekin kir mashinani yomoni turibdi. Bu yerda 9 kilolikmi? Mashinani 9 kilolikni oxiroqda ko'rsataylikmi buni? Bo'ldi. Oxiroqda bu yerda ochib turib ko'rsatamiz do'stlar. Gap yo'q. Indizit kamerali bu ham marazinga deyiladi. 2021-yil. Yangi ekanda ochilishi ham qiyin bo'lyapti. Kam ochilgan eshik. Bu haligi oshxonalar bor ekanda. Oshxonalar bor, tak magazinga ham olsa bo'ladi. Yo'q, ana. Holati a'lo darajada. Bahslar tortmali, 1 litrli banka sug'oradi bemalol. Bemalol 1 litrli banka sug'orar ekan. Xo'p, necha xona hisoblaymiz shunda? 6 ta bo'lyapti. 3 ta, 6 ta. 6 xonalik. 6 ta polkalik. Xo'p, mana yon tomondan ko'rinishlari bozorda ham ko'rsata olmay qolgandik. Xuddi shunaqa sastayanadagini bozorlarda ham bozorlarda turadi do'stlar. Ha, orqa qismini ham. Svejiy yangiday turibdi. Mana do'stlar. Endi pechatini qayerdan bilsak bo'ladi buni? Tak, pechat endi bular ichida bo'ladi. Men aslan endi zavodskoy mana zapravka endi tushungan odam tushunadi, tushunmagan odamga endi o'zimiz tushuntirib beramiz uni. Bo'ldi. Zavodskoy, lekin qilingan bo'lsa qaytaramiz, remont qilingan. Asosiysi halol. Asosiysi halol. Birinchisi 100 ming bo'lsa ham haloldan bersin. Inshaalloh. Klient o'rgatish maqsad. Maqsad yangi ish boshlangan klient o'rgatish. Buning narxi qancha? Buning narxini, xo'p,
3 million 200 ming bundan ham tushib berilarkan do'stlar. Xo'p, navbatdagisi do'stlar Samsung. Shuna bo'layaptimi? Bu LG. LG. Rangiga qarab aytib o'ribman-da. Stanoy svetda, tak, liner kompressor, yillik rasxodda 237 kWt, 272 model, 2022 yil ekan. Bu o'zimiz ham olib, zavod yoqdi. Hozir bu adashmasam necha oy ishlagan bo'lyapti shunda? 2-3 oyda atrofda ishlagan, telefonga boshqarasiz buni. Smart diagnostikasi bor, smart telefonga ishlaydi bu. Misol ichida nima borligini ko'radimi uni? Yo'q, misol o'chirib qo'ysa bo'ladi. Shu endi o'zi funksiyasiga kirsa internet orqali tushunchani beradi. Tushunchani beraveradi, gap yo'q. Hozir endi internetda o'qib olganman. Yo'q. Xo'p bo'ladi. Buni narxi qancha? Tak, buni narxini 4 million 300 mingdan ozroq o'tib beradi. 4 million 300 mingdan ozgina o'tib berilar ekan, xudo xolasa. Xo'p, navbatdagisi? Navbatdagisi Samsung 32 model, 2021 yil, Invector kompressor. Dokumentlari turibdi o'zida. Holati a'lo. Mana dokumentlari. Hamma narsasi joy-joyida. Tushunarli. Remont qilinmagan, ust tashqi ko'rinishidan juda chiroyli. Xudo xolasa, byudjetni Invector. Mana yillik rasxodi 270 kWt. Xo'p, buni narxi qancha? Bunikini 4,5 milliondan. 4,5 million o't beriladi. Bo'yi qanaqa? Bo'yi 1.75. 1.75. 70, 60 bo'lyapti bunda? 60, 60, 70, 75 bo'lyapti. Xo'p, navbatdagisi? Goodwill firmaniki. Bu usti shishali, shishali bo'ladi. Rangi qora. Xo'p, sifati juda zo'r. Yaponski yergan kompressori. Endi bitta narsada usta sifatida-da qaysi nimaga kompaniyaga ishonasiz i qaysinisi mo'shni ishlab beradi? Men aslan o'sha LG, Samsung yillik Indizit olib kelaman. Shular yaxshi chiqadi firmasi. Biz shulardan ko'proq foydalanamiz. Klientga sotsa ham sharmanda qilib bermaydi. Endi bular aslan ishlatilgan narsaligini hisobiga firmasiga zo'rini tanlaymiz ichidan. Shtobi ertaga sotsa qaytib kelmasin bizga. Klient o'rgansin shtobi. Shtobi uchasiga ham, jiyaniga ham tavsiya qilsin. Tavsiya qilsin. Sensorni. Tak, sensor bilan boshqariladi, ko'rsatib turadi gradusini. Tak, mana o'zim ertaga yozgan yaponski kompressor. A+ oxirgi modeli. Firma Goodwill. Goodwill. 240 kWt ekan, 1 yillik rasxodini. Buni narxi qancha? Xo'p, buni narxini 5 million 800 mingdan o'tib beradi. 5 million 800 mingdan o'tib berilar ekan. Xolasizlarmi, mana 2 xonaligi ham bor ekan. Bu 4 xonali ekan. Ha, 4 xonaligimi? Boshqachasi. Yo, niyabishniki bu 1 metrmi bu eniga? Eniga, ha, 1 metr. Eniga 1 metr. 4 tomonlama eshikli. Hozir misol metda 8 ta deylik, misol uchun bundaqadan hisoblagan bo'lsak, yo, 1 ta, 2 ta, 4 ta, 8 ta cho'rar ekan. Metda 6 tami? Nusxonasini o'zi shu 3 ta, o'rtada devori bor. Qonli batga solgan narsangizni misol hidi urmaydi bir-biriga. Ha, shu tomonlama ishlagan. Zo'r ishlab qo'ygan. Bu ham invektorli to'rt tallama edi. Tashqi displey bor. Aka, to'g'riroq kelishtirib berasiz, bormi? Ha, bu men o'zim muxlis bo'ldim bunga hozir. Bu o'zimga ham yoqdi. Rangi ham qandaydir. Ne yemishligi? Tortadi. Xo'p, buni narxi qancha? Tak, buni narxini 8 milliondan o'tib beraman. 8 milliondan 6 oy. 1 yil garantiya. 1 yil garantiya. 8 milliondan tushib beramiz. 8 milliondan tushib berilar ekan do'stlar. Invektor motor. Invektor motor. Xullas, bir gap bilan aytadigan bo'lsak, 10% skidkasi bor. Viloyatdan viloyatga, ya'ni dastavkalarimiz bor. Bo'lganda ham o'sha hozir nechta viloyatga bo'lyapti o'shanda? Yengil qilib kelishtirib beringlar. Andijon, Namangan, Qo'qon. Ga bepul dastavka. Ha, bepul dastavka. Holati a'lo darajada. Samsung. Bu koreyski varianti. Koreyski varianti. Komplekt turibdi joyida. Shuningdek, suvniki hamma narsasi joyida turibdi. Garantiyasini beramiz. Holati a'lo. Xudo xolasa. Kilosi ham 8 kilolik ekan. Bu hali qaltiroq dovush bermagan undan emasmi? Ha, yo'q, unaqa holatlar bo'lmaydi. Aslan kafel joyiga o'rnatilsa buni zo'r turaveradi. Xudo xolasa. Bo'ldi, o'sha tomonlarni ham so'rab olganim yaxshi bo'ldi menga. Xo'p, buni narxi qancha? Xo'p, buni narxini 3 million 800 mingdan o'tib beramiz. 3 million 800 mingdan o'tib berilar ekan do'stlar. Xo'p bo'ladi. 8 kilolik invektor motor. Hozir endi misol yillik rasxod qanaqa buni endi?
Takilli rasfoti mana endi o'rtacha hisobda aytsam, bir oyda xonadonda bir marta yoki ikki marta kir yuviladi. Aha. Hech qancha rasfot qilmaydi. Masalan, bitta kir yuvganda qilsa 5000 lik rasfot qiladi. Bitta kir yuvishiga. Tak, bir oyda ikki marta yuvsin, 10 ming, 15 ming bir oyga to'kiyozadi. O'rtacha hisoblasak. O'rtacha hisoblaganda shunaqa ketar ekan, gap yo'q. Endi baqa kelsangizda, imkon qadar o'sha shartlarni kelishib olsak, ya'ni qaysi viloyatga? Andijon, Namangan, Qo'qon, yana kim bor bizda vodiydan? Shular endi vodiy bo'yicha dastavka bepul 10% skidka, yetmay qolgan joyiga qana kelishamiz. 10-15 kunga ilojini qilib berasizmi? Beramiz. Inshaalloh ana do'stlar. Xudo xolasa qilib beramiz ilojini. Maqsad klient o'rgatish. Xudo xolasa ishimiz yursa birgalikda hammamiz harakat qilsak, xudo xolasa yaxshilikka ilohim. Inshaalloh. Lekin hozir zo'rlarni olib kelib qo'yamiz xudo xolasa. Xudo xolasa bundan zo'rlari nima bo'lsa yana ham bizdan orqali klient tushasan ham juda ham xursand bo'lamiz. Obunachilarimizga yana ham o'sha nima desam bo'ladi. Yaxshi mahsulot bersan ham juda ham xursand bo'lamiz. Bizga ham telefon qilib, "Uka, xalidni yo'gandim" desa biz ham xursand bo'lamiz. Imkon qadar kelishtirib berasiz degan umiddamiz aka, xudo xolasa. Sizga ham kattakon rahmat, to'liq ma'lumot uchun. Sağ ol, Asakajon. Sağ ol. Shu vaqt bo'ling.